Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tababat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitobi audio tarjimasi sharhlashini davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda ha harfida xiyar shambar bilan yakunlagandik. Bugungi darsimiz dal harfi bilan boshlanadi. Dorsini, ya'ni rus tilida koritsa deydi. O'zbek tilida dolchin. Bu koritsani ham turli xil navlari yoki turlari bor. Odatda kitayskaya koritsa deb o'sha bizdagi dolchinni aytadi. Ko'rinishidan uni kukuni kecha mana suhbatlashganimizda kechangi mahsulotlardan o'sha kassiya xiyor shambarga juda o'xshash kukuni. Lekin farq qiladi. Ushbu dolchin tabobatda oldindan iste'molda mavjud juda foydali mahsulot. Dolchin mizoji issiq va quruq 3-chi darajada. Ya'ni 3-chi darajaga kiradi. Unda shunday bir xushbo'yliklar bor, insonni oshqozonini mustahkamlaydi. Demak, oshqozonga foydali. Agar dolchin qo'shilgan suyuqliklarni ichilsa, ya'ni sharbat tayyorlab, yoki mana shu suvga qo'shib ichilganda oshqozonni yaxshilaydi. Hamda och qoringa ichilganda ko'z nurini yaxshilaydi deyilgan. Turli xil ishqalanishlarda foydali deyilgan. Tibbi nabaviyda mana shu ma'lumotlar kelgan. Shu bilan birga dolchin haqida so'zlar ekanmiz. Albatta, zamonaviy tibbiyotda ham u vaqtda hozirga kelib ko'p ma'lumotlar, foydali ma'lumotlar kelgan. Umuman dolchin aytdik, tabobatda qo'llaniladi eskidan. Turli xil Xitoy, Vietnam, Laos, Sri Lanka, Indoneziya, Latin Amerikasida ham ekiladi. U bir doimiy o'simlik, yashil bo'lib turgan, bargi qalin, guli mayda. Yosh daraxtining o'sha po'stlog'ini quritib dolchin tayyorlanadi. Uni tarkibida 90%gacha aldegidlar bo'ladi, efir moylari bo'ladi 1-2%, oshlovchi moddalar bo'ladi, kalsiy oksalat, siamanin borligi aniqlangan. Demak, shuning uchun ziravor sifatida, farmatsevtikada, atropa ishlatiladigan dolchin moyi keng qo'llaniladi. Inson salomatligi uchun o'sha shu ziravorlarning foydasi qadimdan ma'lum dedik. Bu dolchin mana bilamiz, ba'zi davlatlarda lavrovi list ishlatganday, bizda demak Yevropada lavrovi list degandek, bizda osiyoliklar odatda mana shu dolchin iste'mol qilishadi. Achchiq ta'mli go'shtli taomlarda, demak pishiriqlarda shakarga qo'shilgan dolchinni ham demak ishlatishar ekan. Mana kosmetologiyada juda bir xushko'rik bergani uchun shifokorlik faoliyatlarida foydalanishadi. Efir moyi kosmetologiyada, muolajalarda terini oziqlantiruvchi, tozalab, tiniqlashtirishda foydalaniladi. Ma'lumotlarga ko'ra, dolchinni tuyilgan zanjabil bilan choyga qo'shib ichish foydali. Bu ajoyib ziravorning barcha shifobaxsh xususiyatlari emas, efir moyiga kiradigan jigarrang aldegid, o'sha jigarrang spirt kabi juda ko'p shifobaxsh xususiyatiga ega hisoblanadi. Unda demak qand miqdorini pasaytirish xususiyati bor, insulin faolligini oshiradi. Ya'ni bu bilan biz qandli diabet kasalligini oldini olishda foydalanishimiz mumkin. Shuningdek, bu turli xil qondagi tromblarni mana shu dolchinning efir moyi o'sha tomirda ivib qolgan qonni paydo bo'lishini oldini oladi. Bu bilan biz yurak qon tomir kasalliklarida foydalanishimiz mumkin. Turli xil antiseptik sifatida yiring, mana shu gazak paydo bo'lishini oldini oluvchi sifatda antiseptik infeksiyaga qarshi vosita sifatida jarrohlikda ham boshqa holatlarda qo'llanilishi mumkin. Foydalanib kelingan. Badandagi o'sha insonning badanidagi yog'ni erituvchi vosita sifatida ko'pchilik foydalanadi dolchindan, ya'ni ozish maqsadida iste'mol qilish mumkin.
Dolchin shuningdek insonning kayfiyatini ko'taruvchi bir ajoyib vosita ekan. Uni mana shu xususiyatidan foydalanishadi. Ko'pincha mana suyuqliklarga qo'shib, zafaron, zanjabil, turli xil boshqa mahsulotlar bilan birgalikda qo'llaniladi. Shu bilan birga ko'rish qobiliyatini me'yorga keltirishga yordam beradi. Dolchin miya faoliyatini yaxshilaydi. Parhez taom tanovul qilinishi haqida gapirsak, dolchin o'sha organizmni tozalovchi detoksikatsiya deymiz, dezintoksikatsiya deymiz, toksinlarni chiqaruvchi tanqiyada bir ijobiy, yaxshi ta'sir etadigan ajoyib vosita ekanligi bilan mashhur. Shu sababli ovqatlanishni to'g'ri yo'lga solishga kirishgan odamlar uchun dolchinni muntazam iste'mol qilib turish ahamiyatli hisoblanadi. Turli mana sharbatlarga, sutga, suvga, bo'tqali taomlarga, tvorogga qo'shib iste'mol qilish mumkin. Aytaylik, har kuni bir stakan choyga o'sha bir choy qoshiqdan dolchin, asal qo'shib ichish foydali hisoblanadi. Yog'siz qatiqqa yarim choy qoshiq qo'shib ichish mumkin. Shuningdek, mana turli xil taomlarda, shirinliklarda ham qo'llaniladi. Lekin shuni bilish kerakki, ba'zi insonlarda har qanday mahsulotga nisbatan bo'lganidek allergik reaksiya bo'lishi mumkin. Mana shunday sezgirligi kuchli bo'lgan, dolchinga nisbatan reaksiyasi kuchli bo'lgan kishilarga albatta tavsiya etilmaydi. Homiladorlar, emizuvchi ayollarga ham tavsiya etilmaydi. Bu aytdik, issiq mamlakatlarda daraxt po'stlog'idan olinadi. Ta'mi achchiq, o'tkir hidli, rangi qizil, ovqatga xushta'm, yoqimli hid beradi. Dolchinni shuning uchun Markaziy Osiyo bozorlarida topiladi. Mizoji ikkinchi darajadagi issiq va quruq. 15 yilgacha kuchi ketmar ekan. Demak, tanadan badbo'y axlatlarni pishirib, badandan daf etishda foydalaniladi. Turli zaharlarga qarshi ishlatiladi. Ruhiy, miya, yurak, jigar quvvatlarini, badandagi kuch quvvatni manbai bo'lgan quvvatlarni saqlaydi o'zida. Ko'zni ravshan qiladi dedik. O'sha badandagi bodlar, sovuq, mizoj moddalarni tarqatib yuborishdi. Ayniqsa mana miyadagi zaharli rutubatlarni, o'sha ho'llikni quritishda, sovuq va ho'l tumovni daf qilishda, sovuqdan bo'lgan bosh miya dardlarida shifo sifatida qo'llaniladi. Peshob hayzni ravon keltiradi, jinsiy quvvatni oshiradi, yurak o'ynog'i, qo'rqoqlik, jinnilik dardlariga shifoyam bo'ladi. Mana shu jihatdan foydalansa juda yaxshi. Og'izda hidlanishlarni yo'q qiladi, ho'l yo'tal havo yetishmasligini bartaraf qilishda, mana hozir koronavirusdagi demak simptomlarga qarshi ham juda samarali foydalansa bo'lar ekan. Ba'zilarda og'zida achchiq balg'am to'planishi sababli biron bir ovoz bo'g'ilishlarida qo'llansa, o'shalarni ovozlarini ochadi. O'pka, nafas yo'llarida o'sha yopishqoq rutubatlarni mana balg'amlarni yo'qotishda, demak ko'krak ichidagi a'zolarda turli xil rutubatlarni tozalashda, jigar tiqilmalarini ochishda o'sha sariq suv xastaligiga shifo bo'ladi. Jarohat yaralarni demak yomon hidlardan ketkizishda va mana aytdik, zaharli jonzotlarni o'sha sovuq mizojli zahrini badandan daf etishda, mana chayon bo'ladimi, boshqa zaharli hayvonlarni chaqishda foydalansa bo'lar ekan, juda yaxshi samara beradigan vosita ekan. Shu bilan birga tuyulgan dolchinni asal bilan qorib surtilsa, misol uchun yuzdagi sepkilli dog'larni daf qilar ekan, sirkaga qorib surtilsa mana shunday yaxshi ta'sir qilar ekan u ham. Issiq mizojli kishilarga dolchin iste'moli zarar qilar ekan. Bosh og'riq keltirib, qovuqqa ham zarar berar ekan. Bunday holatlarda demak iste'mol qilmagan ma'qul. Bir kunda aytaylik 5-10 gram iste'mol qilish o'sha norma darajasida. Shu bilan birga bosh og'rig'ini bosishda shu yog'idan foydalanib, ko'z kipriklariga surtilsa ham o'shaning kiprikning uchishini to'xtatar ekan. Tik deydi, mana tik degani mana shu asabiy bo'lgan ko'zlar qovoqlarda uchishlar bo'ladi, shuni yog'ini surish foydali ekan.
Qahva suyuq taomlarga qo'shib iste'mol qilsa, sutga asal va bir chimdim dolchin qo'shib iste'mol qilsa, badanni isitadi, shamollash alomatlariga davo bo'ladi. Ya'ni inson agar sezsa, biron bir shamollash boshlanayotganini, gripp simptomlari boshlanayotganini, o'shani boshida, birinchi boshlang'ich davrida foydalanish kerak. Shunda foyda beradi. Keyin boshlanib ketgandan keyin qiyin. Biz o'sha boshida iste'mol qilamiz. Mana murchlarni ham qizdirishda foydalanamiz. Kesgan oshlarda, mana shunday tumovlarda organizmni qizdirib, zaharlardan tozalashda. Mana shunday, demak, foydali xususiyatlari bor ekan. Antibakterial ta'sirga ega bo'lgani uchun milk yallig'lanishida foydalaniladi. O'sha milk yallig'lanishini bartaraf etadi. Tish emalini turli zararlanishlardan himoyalashda foydalanilar ekan. Og'iz bo'shlig'ini tozalab, yoqimsiz hidlardan xalos etadi. Bu, demak, mana ko'rib turibmizki, tabiatning o'zida shuncha davo bo'lib turgan xususiyatlari bo'lgan birgina dorsining, dolchin, ya'ni koritsaning xususiyatlari shuncha ekan. Albatta, bundan foydalanish kerak. Bejizga tibbi nabaviyda bular kelmagan. Keyingi mahsulotimiz bu arab tilida, demak, dorunaj. Buni rus tiliga leopardovi yat deb tarjima qilingan. O'zbek tilida leopard zahri desak bo'ladi. Aslida ilmiy tilda bu arnika montana deyiladi. Tog' arnikasi deyiladi. Bu eng bir shunday gomeopatiyada mashhur o'simlik. O'zini vaqtida bu yerda shu kitob tarjimoni qo'shimcha qilib aytadi, turli xil xalqlarda juda mashhur bo'lgan Leopardova smerch, trava padeni deb nomlangan angelskiy zeli, baranka, baranya trava deb rus tilida turli xil nomlarini ham tarjimon keltirgan, rus tilidagi tarjimon. Endi tibbi nabaviyda kelgan bu haqdagi ma'lumotlar quyidagilar. Leopard zahri mizojiga ko'ra quruq, ikkinchi darajaga kiradi. U ko'z nurini yaxshilaydi, hayz va peshob ajralishini ko'paytiradi, yaxshilab chiqishini ta'minlaydi. Uni taomga qo'shib iste'mol qilish inson tanasini bo'shashtiradi. Turli xil losyon, ya'ni turli xil damlamalar, kukunlar tarkibida uning o'sha qiyomi yoki o'zi foydalaniladi, ishlatiladi. Mana qisqa tibbi nabaviyda kelgan ma'lumot. Albatta, bu mahsulot hozirda ham qo'llaniladi. Tog' arnikasi astardoshlar oilasiga kiradi. Mizoji ham issiq. U o'sha leopard o'ti deyilishiga sabab organizmda ortiqcha yog' miqdorini ham yig'ilishiga yo'l qo'ymas ekan. Mizoji issiq dedik, organizmni qizdirish xususiyati bo'yicha zanjabilga teng ekan. Tabiblarimiz ma'lumotiga ko'ra bu ham bir qimmatbaho, ya'ni qadri baland bir mahsulot ekan. Arnikani turli xil boshqa mahsulotlar bilan birgalikda bo'g'im kasalliklarida va boshqa kasalliklarda qo'llaniluvchi majunlar tarkibiga ham kirgan. Keyingi mahsulotimiz bu arab tilida dabas, o'z rus tilida vinogradniy sirop deyilgan. Endi uzum sharbati va uni sirop deganda qiyom deymiz. Aslida o'zbek tilida buni biz yoshligimdan eslayman. Shinni derdik, uzum shinnisi. Mana tarvuzni ham shinnisi bo'ladi, uzumniki ham bo'ladi. Xuddi shu shinnidan foydalanilgan. Shuning uchun biz uni uzum qiyomi desak ham bo'ladi, shinni desak ham bo'ladi. Uzum shinnisini mizoji issiq va ho'l. U quyuq qon hosil bo'lishini ta'minlaydi. Shu quyuq qon hosil qiladi. Ammo uni ketkizish uchun, mana shu quyuq qonni quyultirishini ketkizish uchun bodom bilan iste'mol qilsa
o'shani o'rnini to'ldiradi, ya'ni muvozanatlashtiradi. Yoki mak, kecha oldingi darsda aytilgan ko'knor. Yo bo'lmasam kunjut yog'ini yoki o'sha mak yog'ini ishlatilsa, bodom yog'i bilan qo'shilib iste'mol qilinsa, demak mana shu qonni quyuqlashtirish xususiyati ketkaziladi. Umar radhiyallohu anhu Shomga kelgan vaqtlarida u shunday insonlarni ko'rdiki, o'sha uzum shirasini, shinnisini iste'mol qilish va tayyorlashlarini. U kishi so'radi ulardan u vaqtda uzum shinnisi haqida va unga javob berishdiki, u uzum sharbatidan tayyorlanadi. U demak undagi 3dan 1 qism suyuqligi bug'lanib ketguncha qaynatiladi. Shundan so'ng Umar radhiyallohu anhu aytibdilar: "Dar haqiqat bu harom edi, ya'ni uzum sharbati va u haromlik ketdi va unda halol narsa qolibdi. Undagi zarar narsa ketibdi. Yoqimli ta'm, yoqimli hid qolibdi." Demak, musulmonlarga, ularning lashkarlariga uni ichishni aytingizlar. Shu bilan ular kuchlarini yig'sin, baquvvat bo'lishsin, debdi. Ushbu qiziq tarixiy voqeani Ibn Kalil o'zlarining qisqa Shomni fathi tarixi nomli kitobida keltirgan ekanlar. Keyingi mahsulot bu, demak, dajoj arab tilida, ya'ni kuritsa rus tilida, o'zbek tilida tovuq. Tovuq, xo'roz. Tovuqlar barcha qush go'shtlarini ichida eng yaxshisidir. Tibbi nabaviyda mana shunday keladi. U issiq va hul mizojli hamda 3-chi darajaga kiradi. Oshqozon uchun yengil, hazmi yengil, yaxshi tez hazm bo'lishi va tana suyuqliklari uchun, xiltlari uchun ham juda yaxshi degan. Yaxshi. Ya'ni buni mutadil desak, inson organizmiga yaxshi ta'sir qiluvchi. U miyani mustahkamlaydi hamda urug'ni ko'paytiradi, mustahkamlaydi. Insonni tanasini yana ham chiroyli sayqallaydi. Har bir insonning intellektini, ya'ni aqliy faoliyatini yaxshilaydi. Uni doimiy taomga taomlanib tursa, u bilan taomga qo'shib, hatto podagrani ham, demak, podagraga sababchi bo'lishi mumkin ekan. Demak, bir tarafdan inson aqli tomoniga ijobiy ta'sir qiladi. Ammo doim shu tovuq go'shtini iste'mol qilish podagraga olib kelishi mumkin ekan. Podagra bilamiz, bu moddalar almashinuvida, ayniqsa shu go'sht mahsulotlaridagi urika zuriklar deydi, urat ma'lum bir tuzlarini o'sha hazm bo'lmagan purin, pirimidin asoslaridagi moddalarni tuz shaklida to'planishi terida, bo'g'imlarda, ayniqsa o'shani peshob orqali chiqishi qiyinlashadi. Moddalar almashinuvida go'sht ko'p iste'mol qilganda aynan o'ziga xos simptomi, belgisi bosh barmoq, oyoqning bosh barmog'ida og'riq paydo bo'lishi, bo'g'im kasalliklar kelib chiqishi. Shunga xos boylar kasalligi deb aytgandik, ko'p go'sht iste'mol qiluvchilar. Demak, tovuq go'shtini ko'p doimiy iste'mol qiluvchilarda ham mana shu podagra kasalligi bo'g'im kasalliklari bilan birga bir qatorda mana shuni kelib chiqishi mumkin ekan. Demak, hamma narsaning me'yori bor. Eng yaxshi go'sht bu tovuqniki, qachonki u tuxum qo'ymagan bo'lsa. Demak, tuxum qo'ymagan tovuqning go'shti eng yaxshisi ekan. Xo'roz haqida gapiradigan bo'lsak, uning mizoji yana ham issiqroq tovuqqa qaraganda va hulligi kamroq.
qari bo'lgan qushlar, ya'ni o'sha tovuqlarni go'shti turli xil ich og'riqlarida, kolika deydi, mana ich tutilib og'rishlarda, erkaklik mana potensiyaning pasayishida, impotensiyada juda yaxshi bir vosita ekan. Demak, impotensiya bilan qiynalayotgan kishilarga qari qushning go'shti tavsiya etilar ekan. U yengil hazm bo'ladi va oziqaviy unsurlari ko'p, insonni shu oziqaga to'ydiradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, qachonki xo'roz qichqirig'ini eshitsangiz ertalab, shunda Allohga hamd aytinglar. Uning mana shunday go'zal xususiyat berganiki, darhaqiqat xo'roz farishtani ko'rgan bo'ladi, debdilar. Endi bu mashhur bu hadisni ko'pchilik eshitgan, ya'ni xo'roz qichqirsa farishtani ko'ribdi, bomdodga uyg'otyapti degan ma'noda. Sahih hadislar ichida bittasi borki, unga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tovuq go'shtini iste'mol qilgan ekanlar, tovuqli sho'rva qabul qilgan ekanlar. Ibn al-Baytar aytadilar, taomga tovuq go'shtini iste'mol qilish jig'ildon qaynashini yengillashtiradi, ya'ni zardani pasaytiradi. Ba'zilarda oshqozon shirasi kislotasi oshib ketganda jig'ildon qaynaydi, mana shuni pasaytirishda foydali ekan. U tez hazm bo'ladi, insonning tanasiga yoqimli tinchlik beradi va qon aylanishini yaxshilaydi degan. Mana shu ma'lumotlar kelgan tovuq haqida nima deyishimiz mumkin? Tovuq haqiqatan parhezkor taomlar. Mana shifoxonalarda operatsiyadan keyin ham, og'ir kasallikdan keyin ham tovuq sho'rvasi bulyon shaklida parhezkor sifatida tavsiya qilamiz. Uning terisida ko'pincha yog'larini olib tashlashni tavsiya qilamiz, chunki mana shu yog'larda semizlik olib boruvchi, xolesterinni ko'paytiruvchi, yosh kattalarga uncha tavsiya qilinmaydi. Yog'ini olgan holatda parhezkor sifatida qabul qilinadi. Hozirgi tovuqlar mana broylerlar turli xil sun'iy ravishda oziqlantirilib shirlaydigan, shishib pishgan, demak, tabaqalar tayyorlashda foydalanadigan tovuqlar ko'paygan. Demak, tovuq nima iste'mol qilishi uning go'shtining sifatini belgilaydi. Mana qo'ylarni ham gapiramiz, tabiiy bir tog'larda, dalalarda, shunday bir adirlarda, qirlarda yaxshi o'tlarni iste'mol qilishiga qarab uning go'shti ham shifoli shunga qarab bo'ladi. Shaharda sun'iy ravishda qandaydir taomlantirilgan qo'ylarni sifati ham shunga yarasha bo'ladi. Tovuqlar ham shunday, tabiiy oziqlanib yurgan o'sha qishloq sharoitida deylik yoki xonadonda uy xonaki semiz semirtirilgan tovuqlar yoki ayniqsa jo'ja xo'rozlar undan ham yaxshiroq. Jo'ja xo'rozlar ko'p tabiblar tomonidan maqtalgan, turli jigar kasalliklarida uni mana shunday hil-hil pishirib iste'mol qilishni yoki dimlab turli pishirilgan xonaki jo'ja xo'rozlarni mana Ural o'zbek tabibimiz ham shuni ko'p tavsiya qilganlar. Ko'p kasalliklarda o'sha insonni xilqlarini, mizojini ham muvozanatga keltirib yaxshilovchi, demak, parhezkor, juda ham issiqlik beruvchi, quvvatlantiruvchi, demak, mahsulot ekan. Yana bu vaqtda qo'shimcha ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Lekin mana shu xonaki jo'ja xo'rozning xususiyatlari ko'p-ko'p takrorlangan. Mana shu yerda yakunlaymiz darsimizni. Inshaalloh keyingi darsda zal harfidan zubab, muhi, ya'ni chivin yoki ba'zi shevalarga ko'ra pashsha haqida suhbatni boshlaymiz. Keyingi darsda undan so'ng zahab, zolota, tilla haqida
va Alloh qodir qilgancha tarjima va sharhlashlarni davom etamiz. Fikr mulohazalar bo'lsa, kanalimizga yoki o'sha kanaldagi botga yozishlaringiz mumkin. Tavsiyalar, savollar, mulohazalar imkon qadar javob berishga harakat qilamiz va inobatga olishga harakat qilamiz. Alloh taolo xayrli qilsin ushbu tibbi nabaviy kitobini o'rganishimizga, undagi ma'lumotlarga amal qilib, hayotda hozirda zamonaviy tibbiyot bilan hamohanglikda mana shu narsalarni o'zlashtirishga va tibbiy saviyamizni ko'tarishga, salomatligimizni yaxshilashga Alloh nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.